Assalomu alaykum. O'zbekistonning muxolifatdagi Erk partiyasi va O'zbekiston xalq harakati lideri Muhammad Solih prezident Shavkat Mirziyoyevga murojaat qilib, uning iste'fosini talab qilgan. Biz Muhammad Solih bilan bog'lanib, ushbu murojaatidan kelib chiqqan ayrim savollarga javob olishga jazm qildik. Solih aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Demak, sizni murojaatingizdan birinchi savoldan kelib chiqadigan bo'lsak, siz mana shunday boshlagansiz: agar sizga siz deb murojaat qilayotgan bo'lsam, bu egallab turganingiz maqom hurmatidir degansiz. Ya'ni 2016-yilda bo'lgan saylovlarni siz nolegitim deb tan olmagan edingiz. Bu murojaat nimadan darak beradi? Ya'ni siz o'sha saylovlarni legitim deb tan olishingizdanmi, ya'ni fikringizni o'zgartirdingizmi? Yo'q, men fikrimni o'zgartirganim yo'q. Bu saylovlar o'sha paytda ham men bayonot berdim, nolegitim edi va hali ham fikrimni o'zgartirganim yo'q. Ammo bugun istaymizmi, istamaymizmi, o'sha prezidentlik lavozimida o'tirgan odam, o'shaning hurmati uchun deb gapirdim men. Tushunarli. Ya'ni siz yana u yerda shunday deyapsizki, sizga siz deb murojaat qilayotgan bo'lsam, bu maqom sabab hurmatidir deyapsiz. Bu, ya'ni bu nimani anglatadi? Ya'ni agar Shavkat Mirziyoyev sizga prezident deb, siz deb prezident deb murojaat qilayotgan bo'lsam, demak, o'sha maqomda o'tirganingizning hurmati bu. Ya'ni agar Mirziyoyev prezident bo'lmaganda, sen deb murojaat qilarmidingiz u kishiga? Nima deb? Agar Mirziyoyev, Shavkat Mirziyoyev prezident bo'lmaganda, u kishiga sen deb murojaat qilarmidingiz? Yo'q, u unday emas endi. Bu yerda ramziy ma'noda gapiryapman. Men sizni hurmat qilib, prezident Mirziyoyev deb aytayapman, o'rtoq Mirziyoyev deb dedim. Endi sen deb men hech qachon dushmanimga ham bunaqa deb murojaat qilmaganman. U yerda ramziy bir jumla, undan boshqa bir u yerdagi bo'lmagan ma'noni aytish kerak. Ya'ni siz Karimovga ham hatto men siz deb gapirganman. Karimov diktatorning eng uchiga chiqqan. Tushunarli. Murojaatni boshida madaniyatimga to'g'ri kelmaydi birovni sen deb gapirish. Murojaatning boshida siz va'dalardan boshqa, balandparvoz so'zlardan boshqa siz nima berdingiz xalqqa deb savol bilan boshlagansiz. Shu savolni biz sizga ham bersak, ya'ni 30 yildan beri muxolifat liderisiz, siz xalqqa nima berdingiz? Ya'ni xalqning mana shunday o'zingiz aytgan holatga tushishiga siz ham sababchi emasmisiz? Men qochib yurib turib o'zbek xalqiga nima qilishim mumkin edi? Pasportsiz boshqa o'lkalarda sargardon yurib yurgan odam o'zbek xalqiga, uni sevganiga qaramay nima qilishim mumkin? Siz buni nima qilishingiz mumkin edi yoki boshqa butun sargardon yurgan o'zbeklar o'zbek xalqiga nima qilishi mumkin? Mana misol savolingizga savol bilan javob. Solih aka, mana misol uchun Turkiyada ayni damda minglab o'zbekistonlik muhojirlar yuribdi. Ular ayni damda koronavirus sabab juda ham qiyin ahvolga tushib qolgan. Misol uchun siz muxolifat raisi sifatida o'sha joyda qandaydir ularga yordam tashkillashtirish yoki ularni bir joyga yig'ish kabi mana shunday ishlar bilan ham shug'ullanishingiz mumkin edi-ku. Bunga sizga O'zbekiston hukumati to'sqinlik qilmayapti-ku Turkiyadan? Yo'q, unaqa ish bilan men shug'ullanmayman. Mening bu nimagiz haligi xayriya jamiyati emas, Erk partiyasi. Men qo'limdan kelsa yillar davomida hech kim istamasa, hech kim menga bir iltimos qilmasa ham qo'limdan kelgan yordam berganman. Bitta nonim bo'lsa bo'lishi deganman butun muhojirlar. Buni bilgan insonlar bor va lekin borib turib u yerga xayriya tarqatadigan holim yo'q. Agar imkonim bo'lsa tabiiy beraman. Ya'ni tarqatish emas, birlashtirish. Bu mening vazifam emas. Ya'ni ularni birlashtirish. Meni yo'q, birlashtirish. Birlashtirish, muhojirlarni birlashtirish boshqa degan mening vazifam yo'q. Men bir siyosatchiman. Siyosiy masalalarda men bilan gaplashing. Lekin odamlarga yordam berish boshqa, u xayriya jamiyatlari uni qiladi. Men bir siyosiy partiyani boshlayman. Demak, murojaatni birinchi nuqtasida siz iqtidorga kelib so'z bergan butun islohotlardan voz kechdingiz deb degan jumlani ishlatgansiz. Lekin kuzatuvchilar, biz bilan gaplashayotgan kuzatuvchilar aytishicha, aynan Shavkat Mirziyoyev davrida, Islom Karimov davrida ro'y bermagan islohotlar ro'y bergani aytiladi. Konvertatsiya misolini oladigan bo'lsak yoki qo'shnilar bilan aloqalarning tiklanishi yoki umuman xalqaro miqyosda ham e'tirof etilayotganligi aytiladi. Mana shunday bir e'tiroflar bo'lib turgan vaqtida bu jumlalaringiz
qandaydir bir asosga ega emasdek tuyulmayaptimi sizga? Men e'tirofga arzirli nima qilgan bo'lsam Mirziyoyev, shu kungacha o'tgan o'sha 4 yil ichida e'tirof qilib keldim. Ammo radikal siyosiy islohotlar kutdik Mirziyoyevdan. Ularning hech biri bo'lgan yo'q. Bugungacha erkin matbuot yo'q. Bugungacha so'z erkinligi yo'q O'zbekistonda. Ya'ni gapirishi mumkin Facebookdan chiqib boshqa chiqib, lekin O'zbekistonning matbuoti hali ham Karimov matbuoti turibdi. U yerda odamlar chiqib turib, o'zining fikrini aytib va o'sha gazetalarga chiqib yoki televizorga chiqib turib, hokimiyatni yoki nimaga tanqidiy fikrlar bildira oladimi? Hukumatning nimalarini nashrlarni bildira olmaydi. Ya'ni hech narsa o'zgargani yo'q so'z erkinligi bilan. Lekin muqobil variantlari paydo bo'ldi-ku, Sobiq aka o'zbir gapingizni bo'laman. Muqobil variantlari paydo bo'ldi. Ya'ni Kun.uz, Xabar.uz kabi saytlarda yozilgan muqobil variantlari bu Mirziyoyevning xizmati emas. Umuman internetning rivojlanishi, Facebook boshqa shunga o'xshagan muqobil kanallar paydo bo'ldi va bundan gapirishyapti. Ammo bu hech Mirziyoyevning nimasiga aloqasi yo'q islohotiga. Demak, murojaatning yana bir punktida siz odamlarning uylarini tortib olib, ularni palatkalarga mahkum etdingiz degansiz. Tortib olib deganda nimani nazarda tutgansiz bu yerda? Insonlarni ko'chirib boshqa joyga ko'chirib palatkada yotqizgani bu fakt emasmi? Siz mendan faqat eshityapsizmi? Yillarcha buni gapirdi, o'tgan yili butun mana shu masala bilan shug'ullandi odamlar. Gapirishdi, yozishdi, chizishdi. Men o'shani aytayapman. Ya'ni ular vaqtincha yotqizilib palatkalarda, undan keyin yotqizilib ama berildi, ya'ni o'sha olingan uyning o'sha yarim masalan bahosini ham to'lagani yo'q. Ya'ni o'sha buzilgan uylarning to'la bahosini, masalan, qiymatini odamlarga qaytargani yo'q. O'sha yerdan ham urib qoldi mazlumlarning haqqini. Demak, murojaatning davomida tanqid etgan jurnalistlarni avariya tusi berib o'ldirdingiz degan bir jumlani ishlatgansiz. Adashmasam, bu yerda xorazmlik jurnalist Davlatnazar Urozmetovni nazarda tutib gapirilgan va bunga isbot dalil bormi? Ya'ni u kishining o'ldirilgani, siz bir tergov o'tkazildimi siz tomon partiyangiz tomonidan yoki bir surishtiruv o'tkazildimi? Dalil shu. Bu jurnalist Davlatnazar o'limiga bir hafta 10 kun qolgan payt qolganda odam o'sha shubhali odamlar kelib unga o'sha tahdid qilgan, telefonda tahdid qilgan va hatto o'sha Xorazmning ba'zi boshliqlari unga imo ishora qilgan, tekur bola deb turib. Men bularni nazarda tutib aytdim va bu eski KGBning usuli bugun ham davom etayotganidan men hech shubham yo'q. Men o'zlarimiz haqida ravishda surishtiruv o'tkazganlaringiz yo'q, ya'ni uni atrofida yo'q, unaqa yo'q, shu ma'noda o'tkazdik. Yonidagi atrofidagi o'sha yurgan odamlardan biz so'radik. Shunaqa bormi desa, ha, hammasi o'sha tasdiqladi. Shunday tahlika bor edi va uni o'ldirilish xavfini, tahlikasini biz ham kutgan edik deb. Sardoba mavzusini ko'targansiz murojaatda, mana shunday deyilyapti. Sardoba suv omborini xalqning boshiga ag'dardingiz. Bu fojiada O'zbekiston va Qozog'istondan jami 100 ming odam xona vayron bo'ldi degansiz. Biz bu mavzuni yoritib boryapmiz. Ikki davlatda rostdan ham siz aytgan raqamdagi odamlar uyidan evakuatsiya qilingan edi 100 ming atrofida. Lekin ularning aksariyati, ya'ni 70% uylariga qaytarilgan ayni damda. Ya'ni ular ayni damda yashayapti uylarida. Bu raqamni siz qayerdan olgansiz? Ya'ni 100 ming odam xona vayron bo'ldi, ya'ni uysiz qoldi degan bir. Men sizga bu raqamni qayerdan olganimni aytishga majburiyatim yo'q. Men bu raqamni O'zbekistondan oldim va Qozog'istondan ham oldim. Mening o'zim manbalarim bor. Ya'ni raqamlarni qandaydir siz o'zingizni, ya'ni maqsadingizda bo'rttirib ko'rsatishga harakat qilmayapsizmi? Chunki yo'q, men o'zim qaytgan uyiga. O'sha tarafdan men olgan raqamlarimni aytayapman. Men bo'rttirib ko'rsatish mening hech ishtiyoqim bo'lmagan hech qachon. Demak, qurilish smetasini deyapsiz murojaatingizda. Qurilish smetasida ko'rsatilgan 404 million dollarni Xitoydan olib, pulni ham ombor qurilishini ham yaqin kishilaringizga topshirganingizni hamma biladi degan jumlani ishlatgansiz.
Hamma deganda ya'ni kim bu hamma? Misol uchun hamma o'sha atrofidagi mansabdorlar va u yerda umuman bu ishga aloqador bo'lgan va uning atrofidagi odamlar va amaldorlar hammasi biladi. Men ham bu raqamni va qanday topshirilgan hammasini O'zbekistondan o'sha uning atrofidan men olganman bu raqamni. Men buni o'ylab topganim yo'q. Ya'ni sizda hujjat dalillari bormi bu? Dalillar biz istasak berishadi bizga. Ya'ni bizga dalil taqdim qila olasiz? Dalil bor. Ya'ni bu dalillarni BBC'ga taqdim qila olasizmi siz? Yo'q, men hozir unaqa menda qo'limda yo'q, lekin menga ishonchli odamlar bu dalillarni shunaqa 404 million raqami bilan aytishgan va men bu ishonchli manbalarim va men uni tilga keltirdim. Ammo kerak bo'lsa men tabiiy so'rab olaman. Ya'ni uni shu yaqin kishilariga topshirganligi to'g'risida ham albatta. Yaqin kishilari mana shu sanginib ham yaqin kishilari bo'lgan inson. Bugun ham o'shaning uchun himoya qilyapti uni. Chunki birga bu ishni boshlagan va butun foydalari o'sha nima deydilar ruscha aytganda atkat-matkatlarning hammasini bularning ichida. Men bu detallariga kirmadim, detallariga. Ularni qancha olganligi haqida ham gapirdi, ammo men qo'limda hujjat bo'lmagani uchun bularni men aytganim yo'q. Ammo bu raqam 404 million bu haqiqatan shunday pul kelib tushib kerak olgan. Madan Xitoydan va bu pulni o'rtada o'sha nima qilishgan, o'sha ishga ishlatishgan va albatta ishlatganda ular qanday ishlatadi? Doim bizda shunday nima qilingan. Masalan, 1 tonna sementning o'rniga yarim tonna olib, yarim tonnasini o'sha bo'lishib, para qilib bo'lib oladi. Demak, va o'shaning uchun ham bu to'g'onning o'sha sement emas, bir tuproq yarim tuproq, yarim sement bo'lgan, o'shaning uchun ham o'pirilgan. Ya'ni bu to'g'ridan to'g'ri korrupsiyaning natijasi o'pirilish. Bu korrupsiyaning ham boshida turgan odamlar Sanginov va uning atrofidagi odamlar va uni yana tekshirish uchun yuborgan. Ya'ni o'zi qilgan jinoyatni o'zi tekshiryapti. Solih aka, siz fojia sababchisi degansiz Abdug'ani Sanginovni, hozir ayni damda o'zi Gidroenergiya aksiyadorlik jamiyati. Aynan shunday deyman men. Nimaga asoslanib aytyapsiz? Asos bormi fojia sababchisi ekanligi? Ya'ni aynan mana shu odam qurgan buni. O'sha odam qurgan. Bu butun materiallar o'g'irlangan. Butun 1 tonna qumning o'rniga yarim tonna qo'yib, sementni ham xuddi shunday o'marib palaparti ishni qilib va sifatsiz qilgan, o'shaning uchun ham o'pirildi bu. Nima? Buning sababchisi kim? O'sha boshida turgan odamlar albatta. Bular qildi buni. Ya'ni tashqaridan uni ishlagan ishiga yo'q. Abdug'ani Sanginov bu GESning qurilishida ishtirok etmagani aytiladi, lekin uning o'g'liga qarashli bo'lgan to'palang mas'uliyati cheklangan jamiyat bu hozir ko'rdingizmi? Mana o'zingiz aytib turibsiz, mana o'g'liga qarashli. Hammasi o'g'liga beradi, yonidagi yaqinlariga beradi va birga qurib mana shunaqa xalqning boshiga mana balo keltirdi. Nega? Chunki o'g'irladilar hammasi. Butun o'sha nimalardan materiallarni o'rganayotganimizda, Solih aka, biz bu mavzuni o'rganayotganimizda aynan mana shu 6-chi piket deyiladi, bu suv toshqini ro'y bergan joy. Aynan mana shu joyni Sanginov va unga aloqador bo'lgan shaxslar umuman qurilishda ishtirok etmagani uni ular da'vo qilyapti. Ya'ni buni aksi ekanligi to'g'risida sizda hujjat, isbot, dalil shunga o'xshagan narsalar bormi? Men shuni bilaman. Bu proyekt Mirziyoyev bilan Sanginov boshida turgan odamlar. Mas'ullar bular. Uni o'g'liga bergani bilan u mas'uliyatdan qutulib keta olmaydi. O'g'li bu Sanginov hammasi yoki boshqa bir podryadchikka bersa ham, ularning podryadchik emas, masalan, betonni quygan odam aybdor bo'la olmaydi, chunki betonni quygan odam betonni o'g'irlagani yo'q. Uning tepasida turganlar o'g'irladi. Va betonchi esa ular bergan betonni quydi. Bo'lgani pastdan axtarish kerak yo'q aybdorlarni. Tepasida turgan mas'ullar aybdor. Lekin bu qurilishga mas'ul bo'lgan, ya'ni bosh pudratchi Sanginov boshchilik qilgan tashkilot emas, aynan O'zbekiston temir yo'llari ekanligi aytilyapti. U vaqtida Ochilboy Ramatov bo'lgan buni boshlig'i. Nima uchun siz Sanginov? Demak, Sanginov o'sha odamni topgan. Sanginovning izni bilan kelgan u odam. Chunki Sanginov asosan bu ishni boshlagan odam. Va faqat Sanginov emas, Mirziyoyevning izni bilan borgan hatto. Ular bu kattaning nimasiz, iznisiz, ijozasiz u yerni topshirmaydi bunaqa katta ish, katta proyektni.
millionlarca. Sizin fikriniz özgür yaptım. Yani boş sebepçilerden biri Sanginov de yapsız da yani de hazır. Hiç özgürgen yok. Hiç özgürgen yok. Sizge biri yaptığın akbarat onların üzerinden geli yaptı. Menge biri yaptığın akbarat oşa Abdi Halk'tan geli yaptı. Oşa vakiyelerini kuzatıp durgan o şehirde aylanıp yürgen adamlardan ve mutakassislerden geli yaptı menge geli yaptı. Siz onların üzerinden sonra yapsınız. Yani siz uğurladınız mı uğurlamadınız mı? Ulardan soru etken vaktiyizde sizge hani bir hüccetler hem soruyorsunuz mu onlardan? Yani Sanginov ne aynen bu şecayda masul bulgenliği doğrusu da ya ki sebep çekenliği doğrusu da. Albatta, albatta sorayım abi. Ve kimlerden ibaret bu hüccetler uşa, yani? Hususan bana bu uşa berilgen smeta hakkında başka hakkında hüccetler soradım. İnşallah hep kalar. Yani hazır konu. Ama ben bunlara inanamam. Yani her bir sözüm için ben sizge hüccet tapşırış bilmem yok, mecburiyetim yok. Ben ayta yapmam, teşrif görüşsün. Ben bunu tuhmat kılıp ayta etkilerim yok. Ben algan, hücretlerimle algan malumatlarım boyunca çıkış kıldım. Yani ben bu malumatların hücretini hepinizden şundayı malumat gelip çıkayıp da hal kolunuzga algeniniz yok. Şundayı mı? Yani bu simetalar ya ki Sanginov'un familiyası kayıt kılınan hücretler kolunuzga gelip çıkan yok hazırca. Şundayı mı? Gelip çıkayım. Demak, tashqi siyosatga ko'chsak, bu 7-chi nuqtasida siz tashqi siyosatda O'zbekistonni Rossiyaning vassal davlatiga aylantirdingiz degansiz. Demak, Rossiya vassaliga aylantirildi degan ayb juda ham bir jiddiy ayb. Nimalarga asoslanib bunday deyapsiz? Mana shu bitta o'sha til masalasini olib ko'ring. Va mana shu keyin mana voqea bo'lgan o'sha keyingi mana shov-shuv bo'lgan o'sha butxona vakıyasını alın. Bu narsalar hatta Karimov paytı diyen bugün yok buna kadar. Rusya parası siyaset bizim. Yani doğrudan doğru Jayla Georgi Lentası yine ortaya çıkıyor yaptı. Yani Taşkent'te bugün Sovyet devrede hatta Özbek dili bugün Karagen'de Özbekistan'da abro olarak idi. Ve bugün Özbekistan'daki Özbek mekteplerinin, Taşkent'te kutsal Özbek mekteplerinin Rus mektepleri bilen savaştırıp görün, ahvalın ne kadar dahşetli. Ve Özbek okutucusunun abrosu bilen, Rus mektebinde okutucusunun abrosunu alıp görün, Sovyet payıda da bunlar köprak abroya ilgiliydi bizim okutucular. Bugün bunlar bir yenge amiydi. Aynen, fakat manevi taraf olmaz. Maddi taraftan hem bunların alıyatken aileki en pes aylıklardan biri. Ve okutucu en haliki korunengen cemiyetimizde bugün. Eken bu nersi Sovyet İttifakı deyen bombagendi. Rusya'nın bu yani. Aytaman bu Rusya'nın tasarı aslında buraya yetkenlerse. Rusya doğrudan doğru bize müdahale yaptı iç siyasetimizi. Ve bizim hayatımızı yöneltire yaptı. Uşanım için bu vassal devlet dedim ve bu fikrimden kaybımam. Ve bunlar ta ki özünün müstakil siyasetini başlamak mınca bu Mirziyayev ve hükümeti ve Özbek dilinin kadri Özbek dilinin özü hakiki devlet diline eğlenmek mınca ben bu fikrimden kaçmayayım ben. Bu Rusya'nın tasarı aslı böyle yaptı oradan doğru. Sağolun hake siz Rusya vasallığı aylengen degen cümlenizge bir neçe barata bu hazır devlet diline misal keltirdiniz. Lekin bizni kuzatışlarımız boyunca, umuman Uzbekistan'dan keliyotgan haberlerge göre, aynen Mirziyoyev davrida davlat hujjatlarini qabul qilish aynen uzbekchalashtirilgan oldin ko'p rus tilida qonun qarorlar muhokamaga qo'yilgan bo'lsa, hozir o'zbek tilida ko'paygan. Mana yaqinda ham Ichki ishlar vazirligi tomonidan adashmasam bir qonun loyihasi qo'yilgan vaqtida tashabbusi bilan rus tilida qo'yilgandan so'ng, tanqid qilingandan so'ng bu qonun loyihasi olinib o'zbekchasi qo'yildi. Yoki Adliya vazirligi hozir mana shunday tashabbus bilan qonun loyihasi bilan chiqyapti. O'zbekistonda davlat tiliga amal qilmagan mansabdorlarni jazoga tortish, ya'ni ularga jarima to'lattirish kabi talabni o'rtaga qo'yishi Rossiya parast saytlar tomonidan juda ham keskin tanqidlarga sabab bo'ldi. Ya'ni bu siz aytgan bitta odam bo'shatildimi? Mana juda siz gapiryapsiz, juda yaxshi narsa. Hatto shunday bo'layotgan bo'lsa, demak, jarayon proses boshlangandir. Ammo bu yuzeyde nimada ko'rinmayapti zohirda. Biz buni ko'rayotganimiz yo'q. Birorta odam, birorta ma'mur o'zbek tilini bilmagani uchun ishdan bo'shatilgan degan bir fakt hali sizning radiongizda e'lon qilingani yo'q. Bu qilindimi? Ya'ni bu narsa bo'layotgan bu
biz ayta olmaymiz bo'lmayapti deb, ya'ni biz bu fakt bizga ma'lum qilinmagan, balki bo'layotgan bo'lishi mumkin. Lekin bu qonun loyihasi hozir muhokamada hali qabul qilingani yo'q, ya'ni jarimaga tortish, bo'shatish haqida gap ketmayapti, jarimaga tortish haqida gap ketyapti. Lekin bundan oldin ham qonun loyihalari, qonunlar o'zbek tilida qabul qilinyapti. Ya'ni bu Karimov davrida misli ko'rilmagan holat edi. Ya'ni kamdan-kam bo'ladi. Davlat tili hayot qabullar qog'ozda qabul qilinishi mumkin, lekin bizning ijtimoiy hayotimizda, tilimizda, ko'cha-ko'yda, reklamalarda, boshqalarda hammasida ko'rinish kerak davlat tili. Bu narsa yo'q. Hatto o'sha eng haligi o'ris kimi degan joygacha butun o'rischa yozilgan butun nima narsalar. Ya'ni ruslarning ta'siri bugungi Rossiyaning shovinistik o'sha atrofiga yoyayotgan radiatsiyasi eng ko'p jamlangan joy O'zbekiston. Buni rad qila olmaysiz. Demak, o'tgan 4 yil davomida deyapsiz murojaatda, xalqni og'ir ahvolga solib, mamlakatni jar yoqasiga keltirib qo'ydingiz. Bunga iqror bo'ling deyapsiz. Ya'ni Karimov davrida mamlakat nimaning yoqasida edi, Solih aka? Doim jar yoqasida turgan. O'sha paytda ham jar yoqasida edi, bugun ham. Biz jar yoqasida yashayapmiz 30 yildan beri. Jar yoqasida uxlayapmiz, yashayapmiz. Afsuski, va shuning uchun ham bugun hech O'zbekiston xarob ahvolda, barakat yo'q. Chunki doim jarga qulab tushish qo'rquv ichida yashayapti xalq. Ya'ni bu faqatgina, ya'ni sizning murojaatingizdan kelib chiqsak, hozirgi gaplaringizdan bu faqat Mirziyoyevning aybi emas, ya'ni bundan oldin ham shunday bo'lgan. Albatta, albatta, bu Karimovning o'sha xonaverot bizga topshirgan mamlakatini idora qilyapti, lekin Mirziyoyevdan biz umid qildik. Shaxsan men Mirziyoyev hokimiyatga kelganda umid qilmaganman, chunki nimaning ustozining nimasi shogirdi, yani shunday davom ettiradi deb, ammo bir yil o'tar o'tmas, bir yil ichida boshlagan ilk qadamlarini men hayron bo'lganman va avvalgi nimamdan qaytib qattiq muxolifatimdan uni dastaklay boshladim, gapira boshladim. Bu sizning radiongizdan ham gapirdim va men uni hech nima qilayotganim yo'q. Bundan bir narsa istaganim uchun yoki nima qilganim uchun, men o'sha umid qilganim uchun gapirdim, ammo umid shaxsan mening umidlarim tushga chiqdi. Demak, murojaatda siz agar sizda biroz subut, biroz g'urur qolgan bo'lsa, darhol prezidentlikdan iste'fo qiling degansiz. Keyin nima bo'ladi? Ya'ni bu bilan nima o'zgarish mumkin, Solih aka? Bu bilan nima o'zgarishini bilmayman, lekin Mirziyoyevning o'zi ham aytgan, agar men bu ishni qila olmasam ketaman deb e'lon qilgan. Buni siz bilasiz. Eshitdingizmi shu gapni? Agar bu ishni qila olmasam, bu davlatni o'sha kerak miqdorga keltira olmasam, men ishdan ketaman deb o'zi gapirgan. Masalan, men eshitganman. Shunday degan, shunday g'ururi bo'lsa, ana bu ketsin. Chunki qila olgani yo'q. 4 yil o'tdi. Men 2 yilgacha umuman hech qanaqa tanqidiy bir kalima aytganim yo'q. Aksincha chiqib turib, bu odamni qo'llash kerak dedim. Halbuki Karimovga qarshi eng qattiq muxolifat qilgan odamman. Ne Karimovdan, ne bundan boshqa bir narsa kutganim yo'q. Meni vatanga kiritmayapti, ana shunga qaramay vatanga kiritmayapti. Men haligacha mening rasmlarim milliy sahnalarda osilib turibdi. Shunga qaramay vatan uchun, nima uchun men bu qadamni qo'lladim. Solih aka, demak, bugun bir narsani aytayotgan bo'lsam, demak, bunda bir jon bo'lish kerak. Men buni o'tirib birdan boshlaganim yo'q. Hozir bu savolga ham yana kelamiz. Chunki kutish unga berilgan limit bitdi. Shaxsan men uchun. Siz agar umid qilayotgan bo'lsangiz yoki boshqalar, bu ularning ishi. Men o'zimning fikrimni aytyapman. Bizning ko'rishimiz aytyapmiz. Solih aka, siz yana shunday degansiz, men yangi saylovlarda ishtirok qilmayman degansiz murojaatda. Ya'ni hozir ham aytyapsiz, nima bo'lishini bilmayman, ya'ni iste'foga chiqsa deyapsiz. Ya'ni nima uchun o'zingiz tanqid qilib, ya'ni saylovda ishtirok etmayman degan fikrni aytyapsiz? Ya'ni bu mas'uliyatdan qochish emasmi? Ya'ni mana hozirgi inqiroz bir paytida, koronavirus inqirozi bir paytida prezident men shu ma'noda aytdim. Ya'ni agar mendan qo'rqib, mana Muhammad Solih keladi deb qo'rqitishadi ular doim odamlar. Men buni bilaman. Unaqa qilayotgan bo'lsangiz, qo'rqmang, men ishtirok etmayman. Chunki men hozir ishtirok etadigan hech qanaqa sharoitim yo'q. Chunki meni kiritishmaydi baribir nimaga. Men o'shaning uchun aytdim. Men mas'uliyatdan qochayotganim yo'q. Xalqni xizmatidamiz, doim so'ngigacha xalqni xizmatidamiz biz.
Solih aka, demak Mirziyoyev agar iste'fo bersa nima bo'lishini bilmasligini aytdingiz, bilmasligingizni aytdingiz va o'zingiz saylovda ham ishtirok etmaysiz. Va ayni damda O'zbekiston tabiiy va texnogen ofatlar tufayli va koronavirus tufayli juda ham bir inqiroz holatida hozir. Bu boshqa davlatlarda ham kuzatilyapti. Bunday paytda prezidentning iste'fosini talab qilish nima uchun kerak bo'lib qoldi? Ya'ni nima uchun hozir ayni bu vaqtda so'rayapsiz bu iste'foni siz? Chunki shu Sardoba voqeasi. Mana shu insonlarning xonavayron bo'lishi, shuncha 500,000 yaqin odamning xonavayron bo'lishi bu davlatning o'sha siyosatining butun korrupsiyaga qurilgan butun siyosatning inqirozining bir ramzi edi. Ya'ni buni bu vaqtda gapirmay yana jim o'tirish 200 amal kishilik bo'lardi men uchun. Men bungacha har kun gapirib turganim yo'q. Yilda bir marta chiqib gapiraman, juda muhim bo'lsa. Ammo bu narsa mana shu siyosatining ko'rinishi va ramzi va bu o'pirilish aslida Mirziyoyevning siyosatining o'pirilishi. Va buni gapirishga majbur edim, va gapirdim. Solih aka, demak, bu koronavirus bilan bog'liq holat hozir dunyoning barcha davlatlarida kuzatilyapti. Misol uchun biz BBC joylashgan Buyuk Britaniyani ham oladigan bo'lsak, bu yerda bosh vazirni hozir tanqid, har doim tanqid qilib iste'fosini so'rab kelgan muxolifat ayni damda bosh vazirni iste'fosini so'ramayapti. Ya'ni ayni damda ular hozir nimalar qilish kerakligi borasida o'zlarining takliflarini berib, davlat hukumat bilan bitta jabhada turibdi deyish mumkin. Siz ham hozir bemavrid emasmi? Mana shu hozir ayni damda Mirziyoyevning yonida turib, unga nimalar qilish kerakligini taklifini berib, koronavirus inqirozi bartaraf etilgandan keyin ushbu talablarni yangrashi bir mantiqli emasmi sizningcha? Mirziyoyevning yonida biz turish uchun O'zbekistonda bo'lishimiz kerak birinchidan. O'zbekistonda taqiqlangan bir odam va dushman deb e'lon qilingan odam qanday qilib Mirziyoyevning yonida turadi? Yonida tursa bu bir munofiqlik emasmi? Va mening qarashlarimga mutlaqo zid qarashli inson bugun O'zbekistonni boshqarayotgan bo'lsa, men uni qanday qilib turib yonida turaman? Uning siyosati menga tamoman begona. Men agar boradigan bo'lsam yoki menga o'xshagan mening sapdoshlarim boradigan bo'lsa, butunlay biz boshqacha siyosat degan bo'ladi. Men o'shani aytayapman. Men tanqid qilishga mukallafman, tanqid qilishga. Men muxolifatman. Tanqid qilganimni dushmanlik deb qabul qilmaslik kerak. Sizning savollaringiz ham hali kechirasiz-u, baribir aytdingiz endi shunaqa deb. Tabiiy, BBC'ning savollari shunaqa bo'lish kerak, ammo sizda siz ham xuddi nimaning advokatiga, tuzumning advokatiga o'xshab savol beryapsiz menga. Albatta, buni berasizmi, yo'qmi bilmayman, ammo men baribir aytib qo'yay. Siz o'rtada neutral turib savolingizni berishingiz kerak, halbuki. Unga ham neutral, menga ham neutral. Uni himoya qilish kerak yo'q, zaten himoya ishlari ko'p. Men aytayotganim, men Mirziyoyevning yonida turib hech gapirishga mening hozir bunday lyuksim yo'q. Mirziyoyev menga qarshi bo'lgan holda umid qilib 2 yil men uni qo'llab-quvvatladim. 2,5 yil, 3 yilga yaqin. Mana 4-chi yil radikal tanqid qilyapman. Tanqid qilish meni ham takrorlayman, muxolifatning ishi. Uni qabul qilish qilmaslik hukumatning ishi, sizning ishingiz. Solih aka, demak, BBC agar bu savollarni agar prezident bilan gaplashish imkoniyati bo'lsa, unga ham mana shunday siyosatchi sifatida unga ham mana shunday keskin savollarni beradi. Ya'ni bu faqat bu siz bo'lganingiz uchun berilmayapti. Hech eshitganim yo'q ularga berilgan savol. Demak, Solih aka, oxirgi savolim. Ya'ni bu murojaatni misol uchun u yerda Davlat Nazar Ro'zmetovni ham eslagansiz, boshqa qilgansiz o'sha vaqtida alohida murojaat bilan chiqilmaganda adashmasam. Ularni hammasini eslashingiz, ya'ni sizni O'zbekistonga Mirziyoyev tomonidan o'zingiz aytib o'tdingiz, kiritilmasligingiz, ya'ni shaxsiy masalalaringiz bilan bog'liq emasmi bugungi ayni damda yangrayotgan? Uni ham ta'siri bo'lishi mumkin, men uni yashirmayman. Chunki men haqiqatdan umid qildim va umid qilganim uchun ham balki muxolifat ma'mur ruhini ozgina susaytirgan bo'lishi mumkin. Men buni tan olaman. Ya'ni chidab turaylik, sabr qilaylik, bu yerga borgandan keyin biz nima qilgandan keyin muxolifatimiz nima qilamiz deb balki ozgina kompromiss qilgan bo'lishi mumkin. Lekin umumiyatda mening aytgan gaplarimda hech qaysida yolg'on yo'q. Ba'zi gaplarni susaytirib ozroq
emosional azraq zaryat bilan ba'zilarini kuchliroq aytayapman xolos. Lekin Alloh shohid yolg'on gapirganim yo'q. Na bu tarafdan, na bu tarafdan. Solih aka, mazmunli suhbat uchun kattakon rahmat. Sog' salomat. Rahmat.